olishi mumkin bo'lgan ma'lumotlarimiz ham yetarlicha. Chae-Sang Hyeop aynan mana bu uchrashuv hakami Janubiy Koreyadan. Unga qanotlarda ham aynan koreyalik hamyurtlari yordam beradi. Uchrashuvga start berildi. Keling, biz jamoalar tarkibiga to'xtalamiz. 2 nafar futbolchimiz bor. Ulug'bek Hoshimov jarima maydonchasi ichiga pas. Zarba gol! Mana shunday boshladi O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi a'zolari. Zo'r qo'shildi. Ulug'bek Hoshimov yo'q ekan unda. Mana takror ko'rib olishimiz mumkin. Husaynning o'zi pas bergan vaziyatda ham hech qanday ofsayd yo'q edi. Uzr so'rayman, Husayn Norchayev ekan uzatma muallifi. 79-chi daqiqa o'tib borayotgan bir lahzada Janubiy Koreyaliklarda imkoniyat yuzaga kelmoqda. Kombinatsion o'yin o'ynadimi? Yo'q, to'g'ridan-to'g'ri zarba yo'llashdi. Kechmoqda Jo Hyun-tae. Ikkinchi raqamda harakat qilayotgan futbolchi. Shu so'nggi hujum potensiali bor bo'lgan hujum tashkil etildi va ular ham xatoga